Hammaga salom, siz Uzbek Tigers kanalini tomosha qilyapsiz. Hozirgi dasturimizda Murodjon Ahmadaliyev va Daniel Roman o'zaro ko'z urishtirdi. Manba: zamin.uz. Xabaringiz bor, 30-yanvar kuni tongda ham yurtimiz Murodjon Ahmadaliyev va Daniel Roman o'rtasida chempionlik kamari uchun jang bo'lib o'tadi. Ushbu jangdan oldin har ikkala bokschi o'zaro ko'z urishtirdi. Mazkur ko'z urishtirish bahsini quyidagi havola orqali tomosha qilishingiz mumkin. Agar video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Oxirgi yillarda statistik ma'lumotlarga qaraganda, 18 yoshdan 40 yoshgacha 90% erkaklarda soqol o'smasligi yoki soqolning kam chiqishi bo'yicha muammolar mavjud. Shuningdek, ayollar va erkaklar orasida soch to'kilishi va soch chiqmasligi bo'yicha muammolar talaygina. Bir oyda 8-10 kg semirtiradigan, 5-7 kg ozdiradigan, tanadagi psoriaz va oq dog'larni ketkazadigan, 10 yoshdan 25 yoshgacha bo'lganlar orasida bo'y o'stiradigan tabletka, kapsula va mazlar. Sof savdo internet magazinida.